Bir halk voizleri var mı? Edebiyat vakilleri var mı? Hiç narsa yok u. Hiç narsa qolgani yok u bu halk. Nima bilan, nimamiz bilan gaplashamiz? Nimamiz bilan faxrlanib olamiz? Siz o'zingiz qurgan shovo soy bilanmi, yig'gan milliardlaringiz bilanmi, yo'q qarindosh urug'laringiz bilan o'tirib o'zingiz baxtli farovon yashayotganingiz bilanmi, sizni egallab turgan mavqeingiz faqat shunga qaratilganmi? Mana shu narsa haqida o'ylaydi. Bu nima bu? Aravani torta olmasang, bo'shatib qo'y. Mart bo'lib. Mana o'zi aytganidi Mirziyoyevni. Agar epil olmasam, aravani torta olmasam, ketaman prezidentlikdan deganidi. Bu kichkina masala emas bu. Katta masala bu. O'zbekiston 50 milliardga yaqin qarzga kirdi. Qayerga ketgani bu pul, haligacha hech kim bilmayapti. Ya'ni asosiy nimaga sarflandi pul desa savol aniq bir javob bera oladigan odamni o'zi yo'q. Ha, eng birinchi o'rinda professional tajriba va shu bilan birgalikda yaxshigina jur'at, ya'ni kattagina jur'at kerak bo'ladi. Mana shu ikki narsani uyg'un holatda olib borsagina yangi tahririyat axborot makonida o'z o'rniga ega bo'ladi. Bizni tomoshabinlarimiz auditoriyasi juda ham keng. Bizni olimlar ko'radi bizni. Yozuvchilar ko'radi, shifokorlar ko'radi. Katta mansabdor shaxslar ko'radi. Ular bizni aldayotganimizni, biz yolg'on informatsiya berayotganimizni sezadi, bilishadi ular.